Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva ishqibozlari, mana shunday xunoji ishqibozlari. Har doim buqachi ko'ryapti, bir xunochilardan ham ko'rayotgan akalarimizga, xo'p, xudo xolasa yangi obunachimizni mol fermaga yetib keldik. Xo'p, bu yerda sotiladigan jami necha bosh, Rojin aka? 12 bosh jami. 12 bosh. 12 bosh mana shunday xo'p, xunojillarda rosa boqadagan yem berib, boqadagan yoki siyir qilib boqaman degan akalarimizga xudo xolasa tavsiya qiladigan. Albatta videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, kanalda mehmonlar bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa narxlarni ham Ko'rsatib, narxlarni yengil qilib beraman deyaptilar. Tezlikda obunachi ko'payib ketadi. Bo'ldi aka, gap yo'q. Narxlarni xudo xolasa bomba qilib beraman deyaptilar. Xo'p, birinchisi akalar shved. Oq tumshuq, oq quloq bo'lmasa ham, lekin o'zimizda местный shvedlarimizni. Xo'p, aka, buni bo'ylari qanaqa chiqyapti? Uka, mana shu yerda bir oltitasi, ikki, to'rt, olti, sakkiztasi biri o'ngga olishaveradi. 8 tasi. Ha. 3 ta, 6 ta, bu yoqda yana 2 ta. Oltitasi. 6 tasi. 6 tasi bir o'ndan. Ha. Oltitasi. Xo'p. Uch. Oltitasi. Manalari 6 tasi. biri beshga olishaveradi. Ularni biri 5 ga olishaveradi. Xo'p, narxini qanaqa aytamiz aka? Uka, narxini hadi. Bitta manasi bor arzonrog'i. Bunisi arzonroq. Ha, busini 6,5 millionga o'tib beraman, uka. 6,5 millionga o'tib berasiz. Endi manasi bor, uka. Bunisi. Bunisini 7,5 millionga o'tib beraman. Aka, buni yosh o'yinlar qanaqa? Yosh o'yinlar mana shular 4 oylik. 4 oylik Ha. atrof. Xo'p. Ha, 4 oylik abag'ida. Mana sizlar o'sha 6 oylik. 6 oylik atrofi. Xo'p, tug'ilganda oldida bo'linmagan, lekin xo'p, xom taxmin aytilyapti. Xom taxmin endi. Asliga hop 8,5 berishadi, xayr qilib beraman. 8,5. Xayrini qilib berasiz. Ha. Lekin bag'ida общий bittasini aytaman, ag'ay. Hammasiga bitta narx aytiladi. Ha, bitta narx aytaman. To'xtab turing, bir qator ko'rsatib ketay. Buni hammasini общий kattasi oylik qanaqa, kichkina mana shu kichkinasini oylig'i qanaqa aka? Manasi 7 oylik. 7 oylik. Плюс минус da endi bu. Ha, 7 oylik плюс минус. Ha. Bir qator- 8 oyga yetmagan tasha. Mana 7 yerda- oylik, 8 oylik atrofida xunojillar emas. 7 oy, 8 oylik atrof. Bir qator ko'rsatib ketamiz akalar. Xo'p, lekin siyir qilaman degan akalarimizga ham tavsiya qilamiz, yemlayman degan akalarimizga ham tavsiya qilinadigan xunojlar ekan lekin. Aka, bitta qilib, chiroyli qilib narxini. Bitta narxi bomba qilamiz, uka. Uka, 8,5 million so'mdan vodiy bo'ylab mading. Доставка si ichida qilib beraman. Sakkiztasini. Menga qarang aka. Hop. 8 tasini olishadi, доставка sini Toshkentga, Samarqandgacha yetkazib berasiz 8 tasiga. Samarqandga kelishamiz. Kelishamiz. Toshkentgacha yetkazib bering бесплатно 8 tasiga aka. Hop, Toshkentgacha yetkazib beraman. Sakkiztasini olishsa, Toshkentgacha yetkazib berasiz 8 tasiga. Xo'p. Lekin Bo'ylari biri 10. Biri 10. Bitta yettasini-da. Endi o'lchab ber desa, o'lchab ko'rsatib. Pastda nomerlarga xotirjam aloqa chiqarasizlar. O, bo'yini o'lchab bersalar, Telegramdan video qilib alohida o'lchab ham berilaveradi. Lekin akalar, narxlarni xudo xohlasa joyida, hop, qiziqqanlar bo'lsa ishqibozlari xotirjam aloqa chiqarasizlar. Manzilni eslatib qo'yamiz: Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Sariq qishlog'ida akalar, xotirjam aloqa chiqarasizlar.